Kim edi boya Nexia? Sen tanimaysan Nexia'ni. Nomerini ham bilmaysan. 952 edi. Oq Nexia 2 edi. Bilmam, lekin uzoqdan Nexia'ligini ko'rdim, lekin umuman tanimayman. Короче, Sabi ikkalamiz o'tiribmiz. O'tib ketdi, nariga bordi, burilib qaytdi. Yana ketdi-yu, keyin Sabini tayladim. Keyin Sabi shuni kirdi. Kirgandan keyin telefon bo'ldi. Keyin Sabi dedim, telefon bo'lyapti dedim. Shunday telefonni ko'tardi. Qaytasizlar dedi. Keyin shu yerdamiz dedi. Keyin boyagi mashina qayerga ketdi dedi. U ketdi bo'ldi dedi. Keyin esa tez chiq Sabi dedi. Keyin Sabi hozir dedi. Shunday chiquvdi. Keyin esa aytdi, qayerda dedi. Oq kepkali bitta bola turibdi. Uyingga kir, uyingga kir dedi. Keyin shunday siz kelib qoldingiz, telefonda menga otib berdi. Telefon senga otib berdi. Gaplashayotganlar telefonda. Telefonda gaplashayotgandim. Kim edi o'zi u bolalar? Bilmayman. Bilmaysan, nima keldi ular? Aylantirib kelamiz dedi. Keyin esa Sabi aytdi, yur dedi. Qayerga aylantirib kelmoqchi edi?